ayolga baxt bering, saodat bering. Demang, yuribdi-ku kulib, jilmayib. Ayol kulib turib o'lishi mumkin, dunyoni olishi mumkin jilmayib. Ayolga baxt bering, saodat bering. Gar ko'zlari kulib tursa-da, bo'g'zining ostida necha ming hasrat. Oy yuzlari kulib tursa-da, ko'nglini ko'taring, hech bo'lmaganda qo'lini silashga sharofat toping. Yig'lab turganida hech bo'lmaganda yoshini artishga muruvvat toping. Nogoh yerga tushsa oppoq ro'moli bosib o'tmaslikka shafoat qiling. Chaqaloq yalagan etaklarini toza deb aytishga adolat toping. Ayolga baxt bering, saodat bering. Demang yuribdi-ku kulib, jilmayib. Ayol kulib turib o'lishi mumkin. Dunyoni olishi mumkin jilmayib. Ayolga baxt bering, saodat bering, ilohiy nur toping, hidoyat toping. Ilohi baxt bergan ayol yonidan baxtiyor o'tmoqqa niyat topingsiz. Ilohim xushyorsiz, illoh bedorsiz. Itlar tishlamasin, yurak kinasin. Ilohiy qalqonsiz, illoh qo'rg'onsiz. G'ibatlar yirtmasin, ko'ylak kinasin. Ayolga baxt bering, saodat bering. Tog' qimirlab, toshlar so'zga kirsa-da. Ayolga baxt bering, saodat bering. 18'e kirsa-da, 100'e kirsa-da. Kadirli ve aziz ayollar, 8. Mart bayramı mübarek olsun.